yuklar Dubai airway aviakompaniyasining maxsus charter reysi orqali olib kelindi insonparvarlik yordamini yetkazib berish jarayonida barcha gigiyena qoidalariga qat'iy amal qilingan samolyot bortiga yuklarni ortishdan avval dezinfeksiya ishlari amalga oshirildi umumiy hisobda mazkur tadbir doirasida o'zbekistonga birlashgan arab amirliklaridan 8.1 tonna yuk keltirildi bular dezinfeksiya vositalari kombinezonlar, tibbiy niqoblar qo'lqoplar va koronavirusdan saqlanishda qo'llaniladigan boshqa zarur vositalardir insonparvarlik yordami o'zbekiston sog'liqni saqlash vazirligiga topshirildi va bu zarur tibbiyot vositalari hozirgi paytda mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi bilan xastalangan bemorlar davolanayotgan karantinda saqlanayotgan tibbiyot muassasalariga manzili yetkazib beriladi ushbu insonparvarlik yordami ikki davlat o'rtasida mustahkamlanib borayotgan do'stona aloqalar hamda o'zbekiston bilan birlashgan arab amirliklari rahbariyatlari o'rtasidagi o'zaro samimiy hurmat va ehtiromning yana bir yorqin misolidir